bismillahir rohmanir rohiym bugungi hayot keskin o'zgarib keskin burilish bilan shiddatlashib ketayotgani hech kimga sir emas aynan mana shu burilishda aksariyat kishilar o'z o'rnilarini yo'qotib boryaptilar bu yo'qotishlik asosan aynan mana shu hayotni tushunmaslik anglamaslik bilmaslik sabablidir hayotingizga e'tibor qiling hayotingiz siz uchun tushunarsiz zerikarli bo'lib ko'rinyaptimi har kuni bir xillik zeriktiryaptimi oldinga siljishingiz uchun nima ish qilishingiz kerakligini bilmayapsizmi muammolar girdobidan qutulishni istaysizmi muammolar girdobidan qutulishni istaysiz ammo qanchalik harakat qilmang bu muammo kun sayin sizni o'z domiga tortib ketyaptimi hayolingizda nazaringizda go'yoki siz o'z hayotingizni boshqarmayapsizmi sizni boshqalar boshqaryaptimi mana shulardan qutulishni istaydiganlar uchun shanba kuni to'qqizinchi mart toshkent soat bir toshkent vaqti bilan soat o'n oltiyu nol nolda boshlanadigan ochiq suhbatimga taklif etaman buni imkonsiz deb o'ylamang bu juda ham imkonli va juda ham oson alloh subhanahu va taolo sizni bu dunyoda baxtsiz saodatsiz omadsiz muvaffaqiyatsiz yashashingiz uchun mahkum etmagan buni faqat siz bilmayapsiz xolos mana shuni sirlarini bilishni istaysizmi alloh olloh va taolo siz baxt saodatni topishingiz uchun va omad muvaffaqiyatlarni qucishingiz uchungina bu dunyoga sizni hayotga keltirdi buni unutmang barchanglarni to'qqizinchi mart toshkent vaqti bilan soat o'n oltiyu nol nolda bo'ladigan ochiq suhbatimga chaqirib qolaman suhbatimiz mavzusi hayotingizni o'zingiz istagan farovon baxtli saodatli hayotga o'zgarishni o'zgartirishni istaysizmi sog' bo'linglar salomat bo'linglar